salom do'stlar sizlarda savol tug'ilgan bo'lsa kerak nimaga videolar chiqazmayapsan deb chunki mana ko'rayotganinglardek darslar ko'payib ketdi shuning uchun videolar chiqazmayotandim hozir endi kanikul bo'lyapti endi videolar soni ko'payadi va sizlar uchun videolar chiqazamiz hozir endi biza syomi magaziniga bormoqchimiz qani unda ketdik mana bizlar Xiaomi magaziniga yetib keldik va birinchi mi to'qqiz tni обзор qilamiz bu telefon ko'k rangda bekran ekran ekran juda katta va juda zo'r ishlaykan bu yerda eng yoqgan tarafi kamerasi a chiqadi yana kirib ketadi bu yerda 0.5, 1 x va 2 x qilsa bo'ladi mana shunisi yoqdi bu yerda albatta MIUI 12 platformasi ishlatilgan hop bu yerdako'rsani snepdragn yetti yuz batareya 4000 ming va kamerasi 48 megapiksel. mega ming light buni menga eng yoqgan taraf bu ham ko'k rang va orqasini qaranglar qanaqad стекляннn bu yerda Snapdragon 660 ekan kamerasi 12 megapiksel va batareya uch ming mana buni oddiy oddiy kamera bu yerda 12 ikki bu ham mi 12 bo'lgan hop keng telefonimizga kelsak bu mibend bu soat mibend besh va mibend to'rt soatlari bu mibend besh mana ko'rsanglar bu yerda ko'p funksiyalar bor mibend to'rtdan ko'ra mibend beshda ko'proq funksiyalar bor ko'rgan bo'lsanglar bunisi mibend to'rt bu o'zimni soatimga o'xshab bu yerda beshtami oltita dona funksiyasi bor bunisi endi lap top ya'ni notebook bu siomi noutbuoki bir kiloli noutbuk o'zi ham lekin juda zo'r ishlayekan ko'ra 7 platformasida windows 10 bo'lgan lekin qaranglar juda qotmay ishlaydi menga yoqdi, yoqdimana shunisi va narxi 13 million 900 ming poko fon f bir telefoni bu ham menga yoqdi iphone x larga o'xshab qilib qo'ygan ekan tepasini Ya'ni kamerasi unaqa anaqasi yo'q menga yoqgan tarafi buni ham kamerasi jua zo'r emas u. Bitta Snapdragon hozir ko'ramiz Bu bueda snapdragon 845 ishlatilgan ekan 12 megapiksel kamera. bunisi mi to'qqiz layht bu ham yoqdi menga ko'k rang bu ham qaranglar ko'k rang va ishlash juda zo'r ishlayekan kamerasi oddiy bunda ham 0.5 besh qilsa bo'lardka to'g'ri 1 x va 2 x qilsa bo'ladi oldi kamerasi tepada bu yaxshi ekan bu ham bunisi ham yoqdi buni bunaqa bunda ham mii 12 bo'lgan Xo'p, bu yerda ko'rsangiz Snapdragon 710 ekan kamera 48 megapiksel va batareya 4300. mana eng yoqgani bu Mi Mix 3 telefon juda yoqdi qarana boshidanoq animatsiya bo'lyapti mii o'n ikki platformasi qaranglar hozir juda zo'r narsa bo'ladi hozir qaranglar, kamera kiramiz kirdik bu or, oldin ati orqani olamiz desak qaranglar не поддерживаетя deyapti endi oldini olamiz deb undoqundoq tushirsak воshе zo'r menga yoqdi lekin mana mundoq tepani tushirasizlar bundoy chiqazasizlar juda zo'r ekan kamerasi vashe yoqdi lekin narxi ham juda zo'r ekan to'rt yarim millionlik telefon lekin ishlash vashe mashinasi yo'q tepaga chiqarib pastga zo'r ekan bu yerda ko'rsak bu yerda o'chu paytda ham qilsanglar сразу kamera kirib ketadi juda cho'tki ekan orqasi ham bitta отпечатка bor orqasida mana snapdran sakkiz yuz qirq beshda ishlaydi 12 megapiksel kamera oldida yigirma to'rt batareya uch ming ikki <imle> yuz voy do'stlar keldim hozir biz xo magaziniga borib keldik o'zinglar ko'rdinglar taassurotlarni juda zo'r vооще eng zo'r yoqqan manga miix telefoni yoqdi zo'r telefon ekan <imle> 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 tepasini ko'rdinglarndac shuning bilan hammaga xayr albatta kanalimizga подписаться qilinglar chunki bizani ko'rayotganlar soni 30% foizi подписаться 70% yetmish foizi qilmagan mana o'zinglar ko'rishinglar mumkin shuning uchun подписаться qilinglar biz уже 185 tacha bo'ldik 200 ta keyingi maqsadimiz hammaga xayr